alpinist qaradi. Shogirdlar bir on bosh egib turishar atrofida jim. Ustoz ko'zlarida so'nmagan vulqon axtarar yoshlikka uzangan kuchun. Bu ko'zlar ochiqdir yumilsiz zora, ichdan nedir oqar aytib bo'lmaydi. Xursinar, o'ksinar, lekin nachora selshidmat yoshlikka qaytib bo'lmaydi. Hamma tarqaladi, shogirdlar so'ybor ustozga boqishar, hislar yolqini. Bu ko'zlar birgina so'zni takrorlar, hamon sog'inaman o'sha cho'qqini. O'shunday cho'qqiki pastida olam hech kimsa ko'rmagan, hatto qadamda kimsam kirib olar tushlarimga ham bir marta chiqqandim salqi yodimda.